Hayotim, dam oling, uni qo'lingizni ko'p urintirmang. Hey, man ham dam olsam bo'ladimi? Shu paytgacha o'zim qo'lda o'ylabmanman. Man odammanman, dam olamanman. Ha? Ha? Yoqasi kir bo'lib qolibdimi? Urushmang, hozir o'zim yuvib qo'yaman ishqalab ishqalab. Voy, nega yuvasiz? O'zim yuvaman. Endi hech qachon sizlar kir yuvmaysizlar. Hurray, jim dam o'tdi. Kir qilsam urushmaysizmi endi? Nega urushaman? Oyijon, cho'mich qayerda topolmayapman. Eringizdan so'rang, to'ydan oldin faqat o'zi ovqat qilardi. Kastrulkani oldiga qara. Ha, turibdi. Hayotim, qarang, bu sochiq sizga, bu sochiq menga, xo'p? Manda shaxsiy sochig'im bormi? Man 30 yildan beri basharamni futbolkamni artib katta bo'lganman-ku. Thank you very much. Yuziga yaltiroq zarch yopishganmi? Ha, yopishgandirda. Shahboz aka, tepaga qarab yoting, xurrayotyapsiz. Yaxshi gap bilan uyg'otsa ham bo'lar ekan-ku. To'ydan oldin xurrak otsam og'zimga tapochka bilan qoqar edilar. Ishga yaxshi borib keling, yaxshi ishlang, vaqtida обед laning. O'zingizni ehtiyot qiling, xo'p? Ishi boshidan qolsin, bo'shatib ichkariga kiray. Qabatin shirak, yorni yuzi.